Assalomu alaykum, hurmatli hokim buva. Mana shu yurtboshimiz tashabbusi bilan mana shu ichki ko'chalarni asfalt qilish aytilgan. Shu bizning ko'chamizda mana 1 yildan beri asfalt qiladi yuruvdi. Shu bugun oqshom masalan soat 12 dan keyin kelgan asfaltchilar. Asfalt ketgan asfaltni mana aholini qarangizlar. Mana 2-3 santimetr. 2-3 santimetr yotkizilgan mana asfalt. Mana qo'l bilan sinib boryapti. Aha, boshqa joylarda ham kechqurun qilgan, ayla nari ko'chalarda bir chiroyli miltiqni o'qidan buni qiyshligini ham qarang. Mana bu yerda qarang, 1 metr. Mana bu cheti mana qarang, 3 metr joy qolib ketgan. Bir aqlga sig'maydi qilgan shu davlat ajratgan, shu prezidentimiz ajratgan shuncha mablag'da bular havoga uchirdi, havoga. Ya shunday ham bo'ladi. Bir sharoitga qarab qilsin. Endi gapirsa bu yerda gap ko'p. Ularni qilgan ishi atardi qutisiga qarangizlar mana. Viloyat hokimi, rayon hokimi sizlardan iltimos ki buni qarangizlar. Shu bilan endi bizda bir asfalt bo'ladi, bola chaqamiz bir toza ozoda yuradi deb quvonib yurdi. Qilgan ishini qarang. Bu 1 yil, 2 yilga ham bormay titilib ketadi. Mana xalq hammasi chiqib shuni ana qilyapti. Muhokama qilib o'tiribdi. Nari ko'chalarimiz ham bo'lgan bir chiroyli qilgan, bizga kelganda bitib ketdi. Mana qarangizlar. Buniki bir ko'rib bir tomonga suringizlar. Mana qarang, mana bu yoqni qarang. 3 metr, 3,5, salkam 4 metr joy qolib ketgan.